qiyomat alomatlaridan deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shu salom haqida gapirganlar. Hadisda aytadilarki, "Inna min ashrati sa'ati an yusallima ar-rajula 'ala ar-rajuli la yusallimu 'alayhi illa lil-ma'rifati." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, qiyomatning belgilaridan bittasi kishi tanimaganiga salom bermasligi. Salom bersa, nima qilaman salom berib, tanimasam deydi-yu. Alloh asrasin, hozir bora shu. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam islomda eng go'zal amal nima deganlarida tanigan va tanimaganingga salom berishing dedi. Salom berib qo'yavering. Kim bo'lishidan qat'i nazar salom berib qo'yavering. Alik olsa oldi, bo'lmasa farishtalar sizni salomingizga alik oladi. Siz savobga erishaverasiz. Chunki salom berishlik sunnat, alik olish esa vojib. Hech qachon salom berganda xafa bo'lmang. Balki qulog'i tor eshitmas, yaxshi eshitmas yoki xayolan bir fikrda bo'lib sizni salomingizni eshitmagandir. Bunga bir salom bersam eshitmaydi demang. Modomiki fosqa bo'lmasa, zoniya bo'lmasa, fohisha bo'lmasa, aroqning ustidan munkar bo'lib ketgan odam bo'lmasa salomingizni beravering. Javob bersa, berdi, bo'lmasa farishtalar beradi. Ana shu uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, tanimaganga salom bermaslik. O'rnida buni ham aytib ketishim kerak. Ba'zilar bor oramizda bizning orqamizda namoz o'qiydi, lekin bizni ko'rsa salom bermaydi. Biz salomiga zor emasmiz. Qalbida adashgan degan tushuncha bordi. Shu tushunchadan, shundan boshqa narsa yo'q. Lekin biz orqamizda namoz o'qiydi besh vaqt. Tashqariga chiqsangiz orqasi bundoq qilib ko'rmaganga olib ketadi. Mayli, men qanaqa olaga demoqchi emasman. Do'stim, biz sizni salomingizga zor emasmiz. Biz salom beramiz kerak bo'lsa. Lekin savol, sen meni orqamda iqtido qilib, meni imom deb namoz o'qiysan-da, tashqariga chiqqandan keyin men adashgan bo'laman. Unda o'qima uni orqamda. Men adashgan bo'lsam. Bunaqa narsa siz biz mu'min musulmonlarda jamoatning ichida bo'lishi mumkin emas. Bo'lmasligi kerak. Va ba'zida mana shu narsani yaqinda mana hojakalarga aytib berdim. Bizni eng qiynalaydigan bir og'ir ahvolga tushib qoladigan holatimiz bor. Alloh asrasin. Nima deb savol bersanglar, javob shu. Eshigimizni taqillatib har xil insonlar keladi, har xil savol bilan, muammolar bilan keladi. Shundan bittasi bor, bizni kasal qiladi bu. Ayolimni ushlab oldim degan so'z. Qora aka, ayolimni ushlab oldim desa, ishoning bir haftagacha biz siqilib yuramiz. Alloh asrasin, u bizning qarindoshimiz emas, begona, lekin musulmonda u ham. Birodar, kelib qora aka nima qilay desa, tamomiyla bir 10 gektar yerni ag'darib, mashinada, traktorda aylangan sho'pirga o'xshab charchab qolamiz. Miyamiz ketadi. Va ba'zida shu kayfiyatsiz ketayotsak, u bir inson bizga salom bersa, biz salomini aligini eshitmay qolsak yoki xayolimiz joyida bo'lmasa, biz uzr so'raymiz. Mensish, mensimaslik degan narsa yo'q, vallohi. Mensimadi, mana aligimni olmadi degan gapni gapirmang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam vafot etganlarida Hazrat Usmon radhiyallohu anhu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga shikoyat qilib kelgan. "Ey Abu Bakr" degan, "Amir al-Mu'minin, Umar meni salomimga alik olmadi" degan. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Umarni chaqirib, "Ey Umar, nega Usmonni aliging, salomingni alik olmading?" "Vallohi ma samiat. Allohga qasamki, menga salom bergan yo'q, men eshitganim yo'q" dedi. Shunda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu endi qasam ichib aytayaptilar. Usmon radhiyallohu anhuga aytdilar, Usmon radhiyallohu anhu, "Allohga qasam, men salom berdim" dedilar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu uzr so'radilar. "Men Rasulullohning vafotlaridan azada bo'lib turgan holatimda bo'lganligi uchun eshitmay qopman. Usmon haqiqatda salom bergan, meni aybim men eshitmaganim" degan. Shu uchun insonni boshiga sinov kelsa, musibat kelsa yoki biz kabi domlalarni oldiga kirib shu gapni aytsa-yu, xayolingiz parishon bo'lib bir insonga salomiga alik bermasak, zinhor va zinhor xafa bo'lmang. Chunki bizni xayolimiz o'sha nima bo'lar ekan endi, uni bolasi nima bo'lar ekan, u ayolning ota-onasi qandoq bosh ko'tar ekan degan muammo, g'am bizni yeb qo'yadi. Alloh bundan asrasin.